oilaviy munosabatlarda xotin-qizlar va erkaklar teng huquqliligi qanday tamoyillarga asoslanadi? Oilaviy munosabatlarda xotin-qizlar va erkaklar teng huquqliligi quyidagi tamoyillarga asoslanadi. Xotin-qizlar va erkaklar nikoh tuzishining ixtiyoriyligi, majburiy va erta nikohga yo'l qo'yilmasligi, er va xotinning shaxsiy hamda mulkiy huquq hamda majburiyatlarining tengligi, oilaviy ichki nizolarning o'zaro kelishuv asosida hal qilinishi, uy mehnati sohasida xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq va majburiyatlarning mavjud ekanligi, bola tarbiyasi, uni boqish, o'qitishda voyaga yetmagan hamda mehnatga layoqatsiz oila a'zolarining huquqlari va manfaatlarini himoya qilinishini ta'minlashda teng ishtirok etish.